Salonda hammaga o'zim tanishtirib o'tsam. Men Max Print bo'laman. Max Print bo'lib, bu videolarda har qanday videolar chiqishi, bu kanalda har qanday videolar chiqishi mumkin. Masalan, oddiy выживание, parkour, undan keyin horror videolar. Horror chiqmaydi. Horror kanalimiz ham bor. Despair Horror desanglar chiqib keladi horror kanalimiz. Hozir bunda chiqadigan narsalar parkour, oddiy выживание, undan keyin esa modli parkurlar, modli anaqalarda, xullas, mana. O, yaxshi, obuna bo'lib qo'yinglar. Biz chunki hozir 5 ta bo'lishimiz kerak-ku. Давай obuna bo'linglar.